Murod aka, muncha qaltirayapsiz? Xolidajon, с днем рождения. Judayam hayajondaman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Mana sovg'a senga. Seni sevaman. Chal, chal, chal. Ko'ngil torimni chal. Ko'nglimdagi Voy, ular Yulmurod aka menga telefon sovg'a qilibdilarmi? Voy! Sevgilimni ko'rdingmi? Ha, o'lding qaltirab. Lekin sen zo'r chalding. Xuddi unikini chalgandek bo'lding. Kimnikini? Bitcoinnikini. Yur, endi man senga yuriyman. Yuriysanmi? Ha, Toyir Masanikida yur. Endi sevgilimni nima qilaman? Uylanasan. To'ydan keyin zo'r bo'ladimi? Va Toyir Mazza 300 gramm kolbasa qovuring tuxumcha bilan. Buxanka. Buxanka chimchi salat bilan. Lekin yomon chalar ekansan. Chalishga usta ekansan. Qayerda o'rganding? 4 yil konserva bankada nimaga o'qidim man? Konservat banka? Konservatoriya. To'g'ri. Qanday chalyapsan sen bunda? Qilyapsan? Ichingga tortasan. Nima qilyapsanlar? Вообще ishlamayapsanlar. Hozir mana ro'za sezon. Mazza qilib soqqan soqqaga uringlar. Sen nima qilyapsan? Nima sotyapsan? Влажный sotyapman. Qanday sotyapsan? Odamlar влажный kerak emas deb 5000 tashlab ketyapti. Pulni olyapsanmi? Ha, olyapman. Nima olasan? Manga pulingiz kerak emas. Влажный imni olib deb o'tkazmaysanmi? 3000 ga влажный olyapsan, qara. 25 mingga sotyapsan. Yo'g'i. Hammasi tizimlashtirilgan-ku. Sen nima qilyapsan sen? Ballon qoraytiribdi. E, chumarak, shu havoda kim ballonni qoraytiradi? A, nima qilay? Jumaga bor. Mana masjidlarga bor tarovehda. Ishon, mana чётко pul qoladi. Ha, paket ko'tarib. Sal kallani ishlab jiya. Siz nima qilyapsiz, onaxon? Men bozorda ashula aytyapman bola bilan. Ashula? Men sizni ko'rdim. Sizda uyat bor ekan, a? Bunday qilib turibsiz-da, u odam ketsa siz ham qolib ketyapsiz. Ha, endi 2 oy bo'ldi-da. Oxirigacha silang. Uyatni yig'ishtiring, yurakdan olib Nazira, Nazira, yuragimni ezma. Buyoqqa ketyapsan, bu yoqqa. Tinchlikmi, dada? Qayerga ketyapsan? Shunday bitta chimildiq kiribdi. To'xtab tur. Tog'a yanasidan ish topdi. To'yda ko'rding, qancha xarajat bo'ldi. Shularni qoplash uchun ishlab kelasan, o'g'lim. Xo'p, shuni keliningiz oldi. Kirib chiqish qochmaydi. Kelganingdan keyin kirib chiqaverasan, xo'pmi? Samolyoting bugun uchadi, bolam. Xo'p, keliningiz bilan xayrlashib chiqay, dada. O'lyapsanmi? O'lgani o'lyapti. Toy. Qayerga ketyapti? Keladi, keladi. Bir aylanib kelsin. A, tezroq kelsin-da, qay bo'lmasa. Ha, keladi. Dada, shuni Bor dedim. Ayta, banka bilan turchka olgin bo'ladi. Boshqa narsa olma. Yangilik bormi? O'g'liz Rossiyada bo'lsa, qanaqa yangilik bo'lsin? Mana. O'g'ling eshitganda telefon qilyapti. Assalomu alaykum, dada. Ha, qandaysan, Toy? Zo'r.